Ehtiyot bo'l. O'lim ham kutilmaganda sodir bo'ladi. Ne o'liklarni ko'rdim, hayratda qolasiz. Ammo men ularga achinmayman. Azoblanadigan tana bo'ladi, ruh emas. O'liklar xafa bo'lmaydi, o'liklar yig'lamaydi. Men ko'proq yaqinlariga achinaman. Kuşlar içimden, düşümden uçmuş, yani derinden derinden. Dostlar kafamdan, yaşamdan kaçmış, yani derinden derinden. Aşklar, savaşlar şiirden çıkmış, yani derinden derinden. Putlar, ikonlar evimde belirmiş, yani derinden derinden. O'likning yaqinlari qayg'uli bo'ladi, ammo ko'proq pushaymon bo'lishadi. Marhum bilan ko'proq gaplashmagani, ko'proq uchrashmagani, uni xursand qila olmaganlari uchun pushaymon bo'lishadi. Bir kun kelib, yuvish taxtasi ustida siz bo'lsangiz, muammo yo'q. Ammo o'sha taxtaning yonida ko'z yosh to'ksangiz, pushaymon bo'lmang. Çocuklar hayattan göçermiş, yani derinden derinden. Adamlar, babamlar ölürmüş derinde, yani derinden derinden. İnsan özünden düşermiş bazen, yani derinden derinden. Na o'la oldim, na meni yuvadigan odamni topa oldim. Na uylana oldim, na seva oldim, na sevila oldim. Men baxtsizmanmi Husayn amaki? Baxtsiz bo'lsang tura olmasding. Baxtsiz bo'lsam nima qilaman? Menga nima kerak? Baxtsiz bo'lsang joyingdan qo'zg'ala olmaysan. Allah yukarıda ve Unda siz toprak baxtsizmisiz? sıcaktır, yani derinden Baxtsiz bo'lish uchun avval juda baxtli bo'lish kerak. dönerdi ya ben de dönerdim. Avval bor bo'lsang, keyin yo'qligini his qila olasan. Annem gülerdi ya ben de Hech qachon baxtli bo'lmagan bo'lsamchi. yani derinden derinden. Unda bekorga baxtsizman deya olmaysan. Oddiy kun ko'rgan bo'lasan xolos. Sönmüş, tükenmişti, bitmişti sancak, yani derinden derinden. Yüzümde şuursuz geceyi utandır, ruhum cevap ver, karanlıkta saldır. Manyak bir asi gibi sapla mızrak, yani derinden derinden.